Assalomu alaykum hammaga. Bolalar, qandaysizlar? Charchamayapsizlarmi? Xullas, bolalar, bugun 5 ta kupon qilgan edim. 5 ta kupondan 3 tasi o'tdi. Ну, yaxshi foydaga olib chiqib berdi. Xullas, mana ko'rib turibsizlar, 2 4 7,5 koeffitsient. Bunda hech qanaqa unaqa yo'q, haligi Photoshop или unaqa. Mana, yutqazildimi, yutqazildi. U shunday ko'riladi, unaqaligi bizda aldash yo'q. Misol, yutqazildimi, u narsani ham tan olib ko'rsatamiz hamma narsani, xudo xohlasa. Mana 4-1, 4-1 koeffitsient, 4-1 koeffitsiyentda endi ikkita o'yin olgan edim. Tavakkal qilib 150 000 tikdim. Ну, yaxshi. Mana shu narsa foydaga olib chiqib berdi meni. Xullas, bolalar, bu yerda 3-1 koeffitsiyentga o'tmadi. 10 koeffitsient o'tmadi. Xo'p, foydachani ko'rdilar, 767 000. Xullas, bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lib, yaqinlarga tashlab qo'yamiz. Shunaqa haligi qimorvoz bolalarga tashlab qo'yamiz qo'shtirnoq ichida. Короче, bolalar, xullas, ko'rib turibsizlar, faqat live bo'lyapti yokida shu liniya kupon tashlanadi. Qachonki o'sha Ispaniya, Angliya, Italiya, Fransiya, shu chempionatlar boshlansa, o'sha liniya kupon tashlanadi. Liniya kuponda endi misol 10, 15 koeffitsiyentlar bo'lishi mumkin ichida. Unda haligi bilasiz, o'sha misol Angliya, Ispaniya o'sha klublarini yutishi yokida goliga olinadi yerda. Live bo'lsa, faqat mana hozir e'tibor bergan bo'lsalaring, faqat durang olyapman. Bunda faqat o'tib beryapti. Bitta ikkita parod bo'lyapti-yu, ну, o'tib beryapti. Yaxshi foydaga olib chiqyapti. Xo'p, bolalar, endi bunday qilamiz. Xullas, promokod ekspertdan ro'yxatdan o'tishda, bolalar, Pantera 25 promokodini kiritasizlar. Kiritib turib, skrinshot qilib adminga tashlaysizlar. Xullas, bolalar, yaqinlarga tashlab qo'yinglar. Yaqinlarga o'sha jo'natib qo'yinglar, чтобы ular ham, masalan, shunday qilsa, masalan, sizlarga har bitta skrinshot uchun, skrinshot, masalan, o'sha 50 000 tashlasalar, sizlar 50 000 depozit qilsalaring, sizlarga 2 baravar yoki 3 baravar o'sha pullaringni tashlab kartalaringga yo IDlaringga o'ynamoqchi bo'lsalaring, o'sha IDlaringga tashlab beriladi. Ko'proq kartaga tashlanishi mumkin, chunki faqat Xbetda bo'lsa, Xbet kassa bor, Xbet kassadan ham tashlab beraveradi. O'sha narsani bolalarga jo'natib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar kanalga. Like, o'sha kommentariya degan narsalar bosib qo'yamiz. Xullas, bolalar, hammaga omad, charchamanglar. Har doim, har kuni live bo'ladi. Live kuponlar bo'ladi. Tashlanadi. Shunga qarab sizlar ham tikinglar, soqqani qilinglar. Xullas, hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.